biznes respublikasi Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri aeroportidamiz. O'zbekistonda ahvol. O'zbekiston 60 gradus ichkari, tashqari ham shu yuring. Hurmatli yurtdoshlar, 100% ishonchli va qulay aviakassa xizmati Toshkent Moskva va Bishkek Moskva yo'nalishlarida arzon va qulay narxlarda biletlar mavjud. Eng asosiysi arzon va sifatli ishonchlidir. Faqatgina sizda COVID-19 testi bo'lishi kerak. Qolgan barcha savollarni quyidagi telefon raqamlar orqali bilib olishingiz mumkin. Shoshiling. Ijtimoiy tarmoqlarda Qashqadaryo viloyat Qarshi shahridagi aeroportda 60 gradus issiqda samolyotda kutib turgan insonlar videosi tarqaldi. Videoda aytilishicha odamlarni 2 soat samolyotda ushlab turilgan. Konditsioner ishlamayapti, ba'zilarining mazasi qochgan deyiladi videoda. Ma'lumot o'rnida O'zbekistonga Erondan issiq havo oqimi kirib kelgan. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasining ba'zi hududlarida havo harorati 50-60 darajagacha ko'tarilgani ta'kidlanmoqda. Ushbu videoni tarqatishingizni so'ragan bo'lardik. Mutasaddi tashkilotlar ko'rib, albatta bunday holatlarni bartaraf etishadi degan umiddamiz. Mana O'zbekistonda ahvol. O'zbekiston Respublikasi Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri aeroportidamiz. 1,5 soat bo'ldi ichkari o'tirganimizga samolyotda. Ko'cha 60 gradus. Shopirda aytoringlar, baqqa bir qamab qo'yishgan, chiqarmayapti. Mana kim deysan, mazasi qochdi mana. Yana yetmaganiga akkumulyator o'tirib qoldi samolyotda deydi. Qachondir rivojlanamiz biz, qachondir kamimiz to'ladi. İkisi yanda o fit tuzum az az koçup oldum. Olmuş kiraz içkarı. Kaşkarıya mı şükürüyüm?